Assalomu alaykum chorahovuz obunachilari, muxlislarimiz, YouTube ishqibozlari. Eslatib o'tamiz, bugun 2022-yil 28-yanvar hafta kuni juma kuni. O'qigan juma namozingizlar qabul bo'lsin. Alloh nazrida bu dunyoda qilgan gunohlarimizni afv etishini so'raymiz. Alloh o'zi kechirsin. Xudo xolasa hammanglarni umringizlar uzoq bo'lsin. Ko'ringlar, mana shu darvozadan chiqadigan 3 yillik yirik zo'r suyunlanish bo'yicha galishdagi friz sigirlarimizda bor. Birinchi etapda chiqadi, ikkinchi etapda rossiyskiy sigirlarimizda chiqish boshlaydi. Xudo xohlasa, mana. Tashrif berasizmi? O anaqalaringizga. So'raganlar. Ke, ke. Masha, masha. Bular hammasi qana ona bola ona bola. Mana hurmatli obunachilar. Qora shahzodamiz faqat yelindir yo'nalish bo'yicha. Sigirlarimiz. Mana sizlarga hurmatli obunachilar, va'da qilingan sigirlarimiz. Xudo xolasa, ular 30 talikdan yuqori sut beradigan samaradorlik bo'yicha chempionlar. Azimiz Toshkent viloyati Qibray tumani Ayskilda joylashgan. Shuna to'xtab turing. Ayskilda joylashgan fermamiz Zamzam ferma. Nasldorchilik bo'yicha. Mana ikki shoringa tuqqan hozir hammasi. Mana ikki shoringa tuqqan sigirlarimiz hammasini bolasi urg'och. Ko'paysin. Ikkisiga ham mashalloh ko'z tegmasin. Mana sizlarga kimga kerak bunaqa sigir? Bemalol axloqiga chiqib ofitsiantlarga. Mana hurmatli obunachilar, ikki choqoning narxlari 27 milliondan o'tib beradigan joyi bor. Hammasi Xudo xolasi 30 tadan tepa sutib beradigan suyanish bo'yicha. Mana sizlarga. Ishxonaga uchalasi ham urg'och tuqqa. Ishlar oldi qilaydi. O'ziga qaytaring, olib kiramiz. Undan keyin chiqadigan etapda sigirlarimizni Xudo xolasa sizki suyunib chiqamiz. Mana qarang, 4090 bo'ysinmi? Ha, ko'z. Mana sizlarga. Mana 4090 mana. Oyoqlari ham butun. 27 million kam bor, hurmatli obunachilar. Uchalasini bir joyda. Yaxlasinglar ham bo'lasiz. Mana hurmatli obunachilar, ikkinchi etapdagi sigirimiz rossiyskiy paroda. Ko'z tegmasin mashallah. Buni novosiymida, bolasi urg'ochimida. Buni ham bolasi urg'ochi, voy ko'paysin, hammasi ko'paysin bo'libdi-da. Mana chiqib kelgan rossiyskiy sigirimiz ikki choqoringa bo'g'oz. Bu ham ikki chega mana rossiyskiy tozasi. Original. Buni narxi 26 million. Bittadigan joyi 26 million. Mana hurmatli obunachilar, tozasidan sutdor 26 million bo'ladigan narxi. Narigisini 25 million so'rayapmiz. Oldin deb kichkina. Birinchi qorin. Bu ikkinchi qorin. Yo'nalish bo'yicha yapaloq narsa ekan. Bolasi yo'q buni. Tuqami bu? Endi tuqadi. Hali ostini yana solar ekan, Xudo xolasa. Toza 26 million degan narxi. Sutdor. Buni esa 25 million kami bor, hurmatli obunachilar. Bemalol telefon qilib so'rashingiz mumkin. So'raganligi ma'lumiz. Bor 10 tarafdik. Yapıyor. Kaynar bu neşli bir hafta. 12 yaşında. Yerteler soğukandı. Ha bol okuruz sekin.